Qashqadaryo viloyatida yuzlab arxeologik obyektlar bor. Ularning aksariyati qadimiy aholi maskanlaridir. Bu tarixiy yodgorliklarning ko'pchiligida arxeologik ilmiy tadqiqot ishlari olib borilgan va bu ishlar bugun ham davom ettirilmoqda. Ana shu jarayonlarda topilgan asoru atiqalarning ko'pchiligi Qashqadaryo viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyidan o'rin olgan. Dasturimizning avvalgi sonida Yerqo'rg'on xarobalaridan topilgan bebaho ashyolar haqida hikoya qilgan edik. Bugungi ko'rsatuvimizda esa muzey ekspozitsiyasidan joy olgan o'rta asrlar va undan keyingi davrlarga oid eksponatlar haqida so'z yuritamiz. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Ko'hna Nasaf xarobalari Shulliktepa deb yuritiladi. Bu shaharning eng rivojlangan davri 9-13 asrga to'g'ri keladi. Shulliktepada o'tgan asrning 70-yillardan boshlab qadimshunoslar tomonidan bir necha marta arxeologik qazish ishlari olib borilgan. Bu jarayonda Nasaf qal'asining umumiy maydoni 100 gektarga yaqinligi, bu yerda qasr va qo'rg'onlar, robot va karvonsaroylar, masjid va madrasalar bo'lganligi aniqlangan. Nasaf qal'asida amalga oshirilgan qazish ishlari chog'ida turli ashyolar bilan birga ko'plab hunarmandchilik mahsulotlari ham topilgan. Bu asori atiqalar ham bugungi kunda muzey zallarini bezab turibdi. Bu yerda o'tkazilgan o'sha arxeologik qazishmalar natijasida olimlar tomonidan olib borilgan tadqiqotlar natijasida qarshi vohasidan o'sha Shulliktepa deymiz, Nasaf qalasidan topilgan olish mumkinki ko'pdan ko'p o'rta asrga oid bo'lgan oltin mana bozband deydi. U ayollar taqinchog'i hisoblanadi, bo'yinlariga taqib yurishgan. Endi uni ham aslzoda aholini o'sha qatlamlari ma'lum bir iqtisodiy jihatdan quvvatga ega bo'lgan o'sha qatlamlari oilalari taqishga muvaffaq bo'lishgan. Yana bundan tashqari u yerdan topilgan 12. asrga oid mana sopol sirli idishlarni ham ko'rish mumkin. Ichida qushlarni tasviri tushirilgan sopol idishlarni ham biz ko'rishimiz mumkin. Islomgacha bo'lgan davrda bu yerda aholisi aksariyat qismi zardushtilik dini va buddaviylik diniga e'tiqod qilganligini alohida aytib o'tishimiz kerak. Shu Yerqo'rg'on nazirligidan topilgan topilmalar orasida e'tiborli jihati o'sha sopoldan yasalgan suvori haykalining bosh qismini aytib o'tishimiz kerak. Shu narsa bu yerda ko'proq islomgacha bo'lgan davrda buddaviylik dinini bilan e'tiqod qiluvchilar yashaganligini ham ko'rsatib beradi. Aynan shu 5-6 asrlarda topilgan topilma shuni anglatadi. To'g'ri, endi aksariyat hududlarda keng tarqalganda zardushtilik bo'lgan. Aynan mana shuni o'zi, haykaltaroshlikning o'zi bevosita buddaviylik dini bilan bog'liq ekanligini manbalar tasdiqlaydi. Bu bo'limdagi eksponatlar asosan o'sha ilk o'rta asrlardagi Qashqadaryo vohasidan topilgan topilmalar bo'lib, asosan sopoldan yasalgan xo'jalik buyumlari deb baholashimiz mumkin. Shulliktepa yodgorligidan topilgan deb aytamiz bularni. Shulliktepa yodgorligi Qarshi shahridan 1-2 km g'arbda joylashgan. Qazuv jarayonida topilgan ashyoviy dalillar, ayniqsa sopol siniqlari aytamizmi, g'ish bo'laklari va boshqalar
misol bo'la oladi. O'sha davrda ham hunarmandchilikni yuqori darajada rivojlanganligini mana bu xo'jalik uchun ishlatgan idishlar, ro'zg'or uchun ishlatgan idishlarni sirtidagi bezaklardan ham bilishimiz mumkinki, bu islomiy naqshlar, bu yerda endi tasvirlanyapti, o'sha o'simliksimon naqshlar tasvirlanyapti. Ayrim joylarda o'sha boya ham aytib o'tdik, bu qushlarni tasvirlangan jarayonlari bor. Bu har bu bilan biz bilamizki, o'sha davrlarda 8-11 asrlarda hunarmandchilik yuqori darajada ravnaq topganligini bilishimiz mumkin. Qarshi shahrining qadimiy o'rinlardan biri bo'lgan Nasafda savdo-sotiq rivojlangan. Unda Nasaf shahrining buyuk ipak yo'lda joylashganligi muhim rol o'ynagan. Bozorlardagi savdo Nasaf tangalari bilan amalga oshirilgan. O'rta asrlarga oid ana shu tangalar ham muzeydagi eng noyob ashyolar sirasiga kiradi. Qashqadaryo vohasidagi arxeologik qazishma ishlarini o'rganish jarayonida aynan shu yurtga xos bo'lgan, o'sha davrda 7-9 asrlarga xos bo'lgan mis tangalarni topilganligi ham alohida bir ahamiyat kasb etadi Qashqadaryo tarixini o'rganish jarayonida. Olimlardan sharqshunos olim Lefshis tomonidan tangalar o'rganilgan. Bu tangalar o'ziga xos jihatlari shundaki, misdan yasalgan bo'lib, o'rtasida aylana shakldagi teshiklar ko'zga tashlanadi. Old tarafiga hukmdorni tasviri aks ettirgan holatlar kuzatishimiz mumkin. Va bunaqa tangalarni 100 ga yaqini muzeyimiz eksponatlaridan o'rin olgan. Tangalar endi nimalardan dalolat beradi? Tanga bu o'sha sulolalarning iqtisodiy quvvatidan dalolat beradi. O'sha savdo-sotiqni qay darajada o'sha hududiy jihatdan amalga oshirganligi va tangalar yana nimalardan dalolat beradiki, o'sha sulolalarning chegaralari qayergacha o'sha hududni kengaytirgan bo'lsa, o'sha joyda demak tangalar savdo munosabatida bu ekvivalent sifatida ishlatilgan. Umumiy ekvivalent vazifasini bajargan, ayirboshlarda ishlagan. Yana bir jihati shundaki, aynan nasab tangalari o'sha qadimgi Iron sosoniylari yoki bo'lmasa Rim imperiyasi, Parfiya davlati tangalariga qiyosan yasalganligini ham aytib o'tishimiz mumkin. IX asrdan to 13 asrga qadar Nasaf va unga qo'shni bo'lgan manzillardan Nasafiy, Naqshbandiy taxallusi bilan ijod qilgan yuzlab olimlar, hadisshunoslar, shoir va yozuvchilar yetishib chiqadi. Ilm ma'rifat, madaniyat shakllanadi. Yangi-yangi asarlar vujudga keladi. Bugungi kunda ana shu qo'lyozma kitoblarning 50 bittasi muzey fondida saqlanmoqda. Nasafiylar taxallusi bilan o'sha ijod qilganlar o'sha 11 asrda juda ko'pchilikni tashkil etgan. Mana Mo'yiniddin Nasafiy, Nur Muhammad Nasafiy, Said Nasafiy, bular bir qancha sanasa 19 asrgacha bu 400 ziyod Nasafiylar tashkil etilgan ekan. Bu mana bizning fondimizda ularni qo'lyozma asarlari saqlanib kelinmoqda. Bundan tashqari o'rta asr shaharlarida o'sha Nasafda ilm fan markazi bo'lgan Buxoro yoki Samarqand qatori 8 shahar sanab o'tilgan. Bundan Isfahon, Nishopur, o'sha Damashq, Basra, Kufa kabi shaharlar qatorida Nasafni ham qo'yish mumkin. Bunda Nasafiylar yozgan asarlarda aynan e'tibor qaratilgan tariximizni, undan toponimikasini, tarixga oid ko'pgina ma'lumotlarni undan olish mumkin. Bundan tashqari Nasafiylarning asarlarini qayerlarda yana uchratish mumkin? Tadqiqotchilar buni ko'p bora hozir ilmiy izlanishlar olib boryapti. Turkiyada, Sankt-Peterburgda ko'plari o'sha yerda olib ketilgan qo'lyozma asarlar, Eronning boshqa shaharlarida hamda Suriyani Damashq shaharlariga olib ketilgan tadqiqotchilar tomonidan bu o'rganilmoqda. Qashqadaryo viloyati tarixi va madaniyati muzeyi fondi chindan ham boy va xilma-xil. Ularni tomosha qilish chog'i mana bu qabr toshi e'tiborimizni tortdi. Qabr toshi 14 asrga oid xalq amaliy san'atining mumtoz namunasi bo'lib, yosh o'lkashunoslar tomonidan 1963 yilda Qojar tepadan topilgan. Yodgorlik erta olamdan o'tgan qizning qabriga qo'yilgan.
rangli xabartosh yuksak did va mahorat bilan yasalganligi shundoq sezilib turibdi. Undagi bitiklarni 1963-yilda sharqshunos olim Arendis tarjima qilgan. Yodgorlikda shunday go'zal jumlalar bitilganki, ular har qanday kishi qalbini to'lqinlantirib yuboradi. Sen ulug'likning burjida, poklik ko'lankasida o'tirgan eding. Quyosh kabi jamolingsiz xonumonlar qorong'ulikka aylanadi. Umring mavsumi, hayoting quyoshi har qancha sabzalik bahor oyi burjida bo'lsa-da, falak seni tezlik bilan kuz oyiga yetkazdi, xazonga aylantirdi. Gul vaqtida ochilib, gurkuramagan ey gul, nima uchun nargis kabi ko'zingni jahon bog'idan yulding? Qachonki falakning jabru jafolari dilinga ayon bo'lgach, sen bu mehru vafosiz olamdan ko'nglingni uzding. Bunday naqshinkor qabrtosh va undagi marsiya bir paytlar Qojar qishlog'ida ilm ma'rifat rivojlanganligini, bu yerda iste'dodli sangtaroshlar, me'mor va shoirlar yashaganligini bildirib turibdi. Bu asl nusxa, buni bir nusxasi esa o'sha Xorazmda saqlanyapti. Buni yana xuddi shunday o'ziga xos shakl berib, xuddi shu tartibda yozilgan, sirlangan, buni alohida uslubda yozilganda bu Samarqandda o'sha Shohizindada Ali Nasafiy maqbarasiga Aziz Nasafiy tomonidan yozilgan. Nasafda xattotlik san'ati yuqori darajada rivojlanganligini ko'rish mumkin. Qarshi shahri me'moriy obidalari bilan ham ma'lum va mashhurdir. Ayniqsa ko'k gumbaz, Odina jome masjidi, Qashqadaryo ko'prigi, hammom, Qarshi sardobasi, Xo'ja Abdulaziz madrasasi kabi qadimiy majmualar dunyo sayyohlarini Qarshi shahriga jalb etmoqda. Qashqadaryo viloyati tarixi va madaniyati davlat muzeyi ekspozitsiyasidan shu kabi yirik obidalarning rang-barang koshin va parchalari o'rin olgan. E'tiborlisi, ular shu vaqtgacha o'z rangi va jilosini aslo yo'qotmagan. Mana bu yerda koshin parchalari, bular asosan 14-15 asrlarda deb aytamiz, Temur va Temuriylar davridagi o'ziga xos rang tasvirlar bilan bezatilgan inshootlarni barpo etishdi. Har xil ko'rish mumkin, geometrik shakllarni ko'rish mumkin. Boshqa bir e'tiborni torta oladigan darajada bir ranglarni xilma-xilligini ko'rish mumkin. Naqshinkor tasvirlarni aytishimiz mumkin. Me'moriy obidalar o'sha asosida keyingi asrlarda, masalan, biz 16-, 14-, 15-chi asrlarda deb aytadigan bo'lsak, o'sha 16-chi asrda bo'ladiganmi, 17-chi asrda, masalan, 18-chi asrda Qarshi shahrida Xo'ja Qurbonbek madrasasi bor. Aynan o'sha Xo'ja Qurbonbek madrasasi ham mana shu uslubda qurilgan. Odina masjidini olib qaraymizmi yoki bo'lsa Shahrisabzdagi ko'k gumbaz masjidiga mana 16-chi asrda barpo etilgan. Abdullaxon davrida qurilgan, 16-chi asrda hozirda ham qad ko'tarib turgan bir qancha me'moriy obidalar, ko'k gumbazni sanashimiz mumkin bunga. Hammom bo 16-chi asrda, hozirda ham bu mavjud. Keyin yana sanash mumkinki, mana G'isht ko'prik haqida 16-chi asrga tegishli bu ham Abdullaxon davrida qurilgan inshootlardan hisoblanadi. Ko'prik bu Qarshi shahri bilan o'sha janubiy sharqiy hududlarga chiqib ketadigan hududni bog'lab turuvchi bu ko'prik azaldan bu ko'pgina insonlarni o'sha korini yengil qilish maqsadida foydalanilgan. Davrlar o'tish jihatidan bu mukammallashib kelgan. Hozirgi holati mana hozirgi ko'rinishda 2016-yilda shu hozirgi eng oxirgi ko'rinish holatiga kelgan. Avvallari esa bu 16-asrda unga qadar ham mavjud bo'lgan ko'prik yanada keyin esa o'sha Amir Temur davrida ham bu ko'prik mavjud bo'lgan. 16-asrda esa qayta ta'mirlangan, Abdullaxon tomonidan qayta ta'mirlab, mustahkam qilib qurilgan. 14 ta o'sha ravoqdan iborat. Uzunligi 122.5 va eni esa 8.5 metrni tashkil etmoqda. Bu yerda endi me'moriy obidalarni naqshlari, o'sha koshinlarida ishlangan bezaklar, ko'pincha mana ganchdan ishlanganligi
ko'rinib turibdi. 10-11 asrlarda taalluqli bo'lgan o'sha me'moriy obidalarni peshtoqlarida, sirtida aynan mana shu naqshlar joy olgan. Endi bu tosh o'sha bo'laklardan shu narsani aniqlash mumkinki, o'sha davrda mahalliy aholini o'ziga xos tarzdagi bir naqsh amaliy san'atdagi o'z o'rni bor ekanligini bilishimiz mumkin. Endi o'zi keyingi davrlarda naqsh amaliy san'atining markazi Buxoro deb qaraladi, lekin vohamiz ham aynan o'ziga xos tarzda bir naqsh amaliy san'atining o'ziga xos yutuqlarga erishganligi bilan maqtana oladi. Buni yana to'ldirish mumkinki, o'sha davrda madaniyat almashuvi bunga o'sha koshinlarni xilma-xilligiga, sirlanganligiga yillar o'tib bu qanaqadir mukammallashib borgan. Buni mana qo'yda ko'rinib o'tdi, o'sha Qusom ota majmuasi 11 asrda vujudga kelgan, apshiq ishdan barpo etilgan, bu Koson va Qarshi yo'lida joylashgan. Endi aytishlaricha o'sha Bahouddin Naqshbandiyni pirlari hisoblangan va 10-chi o'g'il bo'lib xizmatga kelgan ekanlar. Keyin bundan tashqari mana bizda 16-chi asrga tegishli bo'lgan o'sha Qatag'onda To'ra masjidi bor. Bundan ham tasviri keltirilgan bu yerda. Bu me'moriy obidalarda yuksak marralarga erishganligidan dalolat beradi bu. Hozirlar ham bu qayta rekonstruksiya qilingan katta ziyoratgohga aylangan Qusom ota majmuasi. Bundan tashqari yana gapirish mumkin sardobalar haqida, o'sha davr sardobalar qay darajada insoniyatni hayotida muhim rol o'ynaganligi, faqat nafaqat insonlar, balki chorva uchun ham jamiki tirik jon borki, bunga suvga ehtiyoj sezilganligini biz bunda bilishimiz mumkin. O'rta asrlarni yetuk davrida mana shu hozir boshlangan mavzu sardoba masalasi juda keng tarqalganligi, yoyilganligini ko'rishimiz mumkin. Endi to'g'ri, u ilk o'rta asrlar davrida ham bo'lgan bu narsalar. Endi vaqt o'tishi bilan, zamon o'tishi bilan faqat rivojlanish bosqichi keladi-ku. Bizda o'sha arablar istilosidan keyingi davrda islom madaniyati, o'sha arab tili kirib kelishi hisobiga ancha bu sohalarda rivojlanish yuqori saviyada bo'lganligini mana shu 14-15 asrlarda qurilgan sardobalardan ham, o'zaro qurilish uslublaridan ham bilishimiz mumkin. Mukammallashish, takomillashish jihatlari yaqqol seziladi. Masalan, 6-7 asrlarda qurilgan inshoot bilan o'sha 12-13 asrlarda qurilgan inshootlarni orasida farqi juda katta farq borligini bilishimiz mumkin. O'sha qurilish borasida katta tajribaga ega ekanligini ko'rish mumkin. Bunda qaray, shamolni o'sha yo'nalishlarida o'sha tuynuklarni qo'yilishi, sardoba suzi, yaxtay suv ma'nosini anglatadi. Bu matematik hisob kitoblarga ko'ra ham aniq qurilganligini ko'rish mumkin bo'ldi. Ustozimiz Muhtam Mavlonov o'z asarida, tadqiqotlarida aytib o'tilgan qarshi asosan tabiiy bir cho'llikdan iborat bo'lganligi bois, o'sha ehtiyoj bunga bo'lganligi, Buyuk Ipak yo'lida joylashganligini inobatga olib, o'sha yerda sardoba qurish bu taxminan hozir aniqlangan o'rinlari 29 deb berilgan asarida, 29 bu sardobalarni faqat Qashqadaryo vohasi bo'yicha olingan. O'zbekiston bo'yicha bu sardobalarni soni 44 taga teng deb hozir tadqiqotlar, keyingi tadqiqotlar shuni ko'rsatmoqda. Nima shunda bilish mumkinki, aksariyat qismi Qashqadaryo vohasida shu sardobalar. Qarshi shahri qariyb 3 asr mobaynida Buxoro amirligi tasarrufida bo'lgan. Muzeyning ushbu zalda amirlik askarlarining qurollari, sovutlari, egar jabduqlari tartib bilan joylashtirilgan. Ularni tomosha qilib, o'z davrida Buxoro amirligi qanday imkoniyatlarga ega bo'lganligi haqida ma'lum tasavvurlarga ega bo'lishingiz mumkin. Buxoro amirligi davrida ham Qarshi shahri o'ziga xos tarzda mavqeiga, o'ringa ega bo'lgan. Qarshi shahrida porx ishlab chiqarilgan ekan. Va bu yerdagi eksponatlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, aynan o'sha davrda Buxoro amirligida foydalaniladigan harbiy qurol aslahalarini guvoh bo'lamiz. Endi Buxoro amirligida Qarshi asosan tayanch nuqta hisoblangan va iqtisodiy jihatdan ham, siyosiy jihatdan ham o'z mavqeiga ega bo'lgan shahar hisoblangan. Albatta, Buxoro amirligida o'sha Qarshi bekligini olasizmi? Qarshi bekligida sarbozlar kuchi qo'shinni asosan kuchiga tayanilgan.
va ularni maxsus qurol yaroqlar bilan ta'minlashga harakat qilingan. Mana Qora Amir Muzaffarxon davrida hattoki tub quyishlarni ironliklardan ham kelib quyganligi ma'lum bo'ldi. Bu manbalarda keltirilgan. Mana bu ko'rib turgan mana bu navkarlarni, o'sha sarbozlarni po'lat savutini ko'rib turibmiz. Bu po'lat savut 15-16 kilogram og'irlikka ega. Bu savutlarni ham hattoki mana qarangki o'sha himoyasi necha asr bo'lsa ham hala shu darajadagi mustahkam ekanligini ko'rsatish mumkin. Lekin bunga qarshi ham hattoki bunga qarshi ham mana o'sha davrlarda o'q paykonlar shunga teshib o'tadigan darajada u ishlangan ekan. Mana hozir qo'limda so'nggi eksponatlardan biri bu paykon o'qi turibdi. Bu bizni bir vatandoshimiz tomonidan kuni kecha muzeyga taqdim etildi. Uchki qismi ko'rish mumkinki, o'sha savutlarni ham tesha oladigan darajada o'tkirlangan. 17-18 asrda navkarlar foydalangan mana bu nayzalar, uchi uzun nayzalar. Xo'sh, undan tashqari 18 asrda quyilgan o'sha to'plar yoki olaylik plita miltiqlar haqida gapirishimiz mumkin. Plita miltiqlar endi hozirgi mukammal qurollarni dastlabki avlodi hisoblanadi. Buni qanday ishlatgan? Endi mana bu yerda bir parcha o'sha maltez quyilganligi, u qanday qilib bu poroxni alangalantirish mumkin, faollashtirish mumkin. Buni uchun o'sha poroxni alangalatish maqsadida o'sha qo'yni o'sha terisdan qo'yni junidan foydalanarkanda va alanga oldirarkan. Bu noqulaylik tug'dirgan. Keyinchalik ana shu pilta miltiqlarni yanada bir mukammalroq ishlatish maqsadida o'sha miltiqlarni stuvol, temirdan yasalgan stuvollari Turkiya davlatidan keltirilgan degan ma'lumotlar ham bor. Aynan Buxoro amirligi askarlari uchun. Endi bu gani harbiy sohada ham ko'proq mablag' ajratilgan, o'sha davrda ham e'tibor qaratilgan. Muzey eksponatlari xalqimizning ma'naviy boyligi bo'lishi bilan birga yurtimizning qadim tarixini chuqur o'rganishda muhim manba bo'lib xizmat qiladi. Bu ekspozitsiya yaqin kelajakda yangi topilmalar bilan boyishiga ishonamiz. Zero vohadagi keng tadqiqotlar endilikda yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Shu nuqtada ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Thank you.